Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuhu. Biz Urganch Xiva yo'lidamiz. Mana tarafga ham broler ko'p so'ra o'tadilar. Do'stlarimizning bugungi videorolik ish ko'p yangilikka boshlanadi. Yangilik nodan iborat. Shu Urganch Xiva yo'lida xudo xolosa svetoforlar o'rnatilmoq. Svetoforlar nima bo'ladi deb savol beriladi. Svetofor yana shu yerda o'rnatiladi. Metan gaz zapravka 20-dan burun o'ng tarafda ko'rib turasiz, stolbalar hozir ko'rsataman. Stolbalar ko'rganingiz ko'rib turasiz. Mana tarafda o'ng tarafda i chap tarafda stolbalar bor. Ko'rsatari hozir bir harakat etaman ko'rsatish sizlarga. Mana yana ko'rib turasiz. Svetofor stolbalari turibdi. Bu yerda ne turibdi? Svetofor qo'yiladi i Begobod taraf yana girishdan qo'yiladi. Hozir ham ko'rsatib o'tamiz. Yomg'irdoqlar ko'rib turasizmi? Begobodga girish o'ng tarafda, ayta Urganchdan gapirgan bo'lsangiz, Xivoga yetishda o'ng tarafda yerdan svetofor o'rnatiladi. Значит, metan gazchilari yengil bo'ladi. Chiqishda o'rtoqlar, girishda yashoda ko'pincha avariya holatlar uchrab turadi. Xudo xolsa endi shuni kamaytirish uchun svetoforlar qo'yilmoqda. Yashunada perekrestkada o'rtoqlar. Ko'rib turasizmi, metan zapravkanasida yashodan svetofor bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Ana ko'rib turasizmi, zapravkadan chiqqan odamlar shopirlar kutib turadi. Shuning bir probka bo'lib ketadi. Chiqish qiyin bo'ladi problema yashadan. Girish ham chiqish ham o'rtoqlar. Shuning uchun xudo xohlasa inshaallohda svetofor o'rnatiladi. Mana shunaqa yangilik. O'qiysa podpishchiklar. Endi bu yerda svetofor bo'ladi yashada Begobodga girishda. Elektron bo'lsangizlar. Svetofor qo'yilgandan keyin pishik o'tiratorlar qo'yiladi bu yerda. Pishik o'tlar ham osat bo'ladi. O'tishda girişte. Ne yamul götürürsünüz? Maşin metan zapravkaya girilmek için. Emberler zordan girerdi bir de. Şunu bir proke bok girerdi. Yarım saat 15 minut 20 minut durası. Bunun taşları evde svetofor bir de kurulsa çulabatçılara ne şöyle çıkış ansat buladı. Svetofor qo'ysa, dvijeni to'xtatib turadi. Yana bedakilar shopirlar ham chiqish ansat bo'ladi. Yana kaminda bir 100-200 odam mashinalari ega. Chiqish ansat bo'ladi-da o'sha yerda. Chulobatchilari, brolerchilari. Ular ham bir ajoyib yangilik ekan, o'rtoqlar. Bizlarimiz ham shu yerda yashaymiz. Xudo xolasin, girish chiqish ansat bo'lib qoladi. Ana shunaqa yangilik o'rtoqlar, muxlislar, podpishchilar. Menimcha bu foydali rolik bo'ldi deb o'ylayman. 50 ming obunachimiz bor, 5 ming like kutib qolamiz sizlardan. Uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.